Endi o'rtoqlar, otaxonlarimiz haqida bitta hazil. Bir kuni qari keksaygan otaxon bir domlani oldiga kelib, "Domla, men 1945-yilda juda katta gunoh qilganman. Shuni Xudo kechiramikin deb so'ragani keldim sendan, bolam" desa, "Qani gapiring otaxon, nima gunoh qilgansiz?" debdi domla. Bolam, katta gunoh qilganman. 1945-yilda urush mahalida bitta nemisni uyimda saqlaganman men yashirib" desa, otaxon, bu qaytanga yaxshi-yu, savobi shu. Odamni jonini saqlab qo'ygansiz. Bu gunoh emas, ko'yingiz tinch olsin" desa, "Bolam, jonini saqlaganman-u, shu har kuni $100 olardim-da" desa, haligi domla, "Ha, mayli otaxon, hijolat bo'ling. $100 olgan bo'lsangiz ham baribir siz odamni jonini saqlab qo'ygansiz. Xudo kechiradi" desa, "Rahmat bolam, rahmat" deb chiqib ketyapti. Ostonaga yetganda haligi otaxon sekin domlaga qayrilib qarab, "Domla, u nemisga urush tugaganini aytsammikin, aytmasammikin?" dermish.